degan bir ho'rim bala. Qilgan ishim bekli chala. Har bir kunim o'tyapti ahmiyatsiz nishonsizlar. So'rg'im keladi o'z-o'zimdan manga tikilgan ko'zlardan. Bu degan mening o'tmishim, so'zlab beray bir boshdan. Oila sharoitim yaxshi bo'lsa-mu o'qib kelmadi maktabda. Zerikdi bo'lgan ustozlarim mendan kapsiz taktakka. Chiqirib etilgan meni maktabdan o'qituvchimning deyishicha, tishimni tishlab turib qoldim o'rindiqimning ustida. Maktabda o'qish qo'shaqamda bizda qaram bolalarga. Ansirmayman hech narsadan qo'llaydigan apamba. Yanchiqimda pul bo'lsizlar hajab berma do'stlarga. Kelgusimdan izda yo'q demak menda masala bor. Yana bir ishni boshlasam 3-4 kunda zergima. Gap so'zlarim baqupal boshqalar bilan so'qishima. Qo'shmayaqboz bo'lib qoldi o'qish istak deganlar. O'rinliqimning tufaylidan bir ish qilmay yurayman. Nishonsiz ko'chalarga bakma cho'nqur batdim. Dunyodan bexabar xiyol surib yotdim. Yoshli qo'ncha bahorim oqqan suvda ketdi. Ish qilishga epim yo'q, o'rinliqdan dasti. Nishonsiz ko'chalarga bakma cho'nqur batdim. Dunyodan bexabar xiyol surib yotdim. Yoshli qo'ncha bahorim oqqan suvda ketdi. Ish qilishga epim yo'q, o'rinliqdan dasti. Sen zamonga bakmasang, zaman senga bakmaydi. Men demagan bu hikmatni qaysi aytib yozgandi? Atrofimda yana qanchalik menda ko'rim bordi. Ahli o'shni topolmay g'aflat uyquda yotgandi. Menni ko'rib turibdi men qobiliyatli kishilarni. Bekor turmay izini ham yaxshi o'qigan bolalarni. Kelgusi parlaq bulardan men ishonaman buningga. Endi bakli kechikib yetolmayman ularga. Nishonsiz ko'chalarga bakma cho'nqur qatdim. Dunyodan bexabar xiyol surib yotdim. Yoshli qo'ncha bahorim oqqan suvda ketdi. Ish qilishga epim yo'q, o'rinliqdan dasti. Nishonsiz ko'chalarga bakma cho'nqur qatdim. Dunyodan bexabar xiyol surib yotdim. Yoshli qo'ncha bahorim oqqan suvda ketdi. Ish qilishga epim yo'q, o'rinliqdan dasti. Nishonsiz ko'chalarga bakma cho'nqur qatdim. Dunyodan bexabar xiyol surib yotdim. Yoshli qo'ncha bahorim oqqan suvda ketdi. Ish qilishga epim yo'q, o'rinliqdan dasti. Nishonsiz ko'chalarga bakma cho'nqur qatdim. Dunyodan bexabar xiyol surib yotdim. Yoshli qo'ncha bahorim oqqan suvda ketdi. Ish qilishga epim yo'q, o'rinliqdan dasti. Sen zamanga bakmasang, zaman senga bakmaydi. Men demagan bu hikmatni qaysi aytib yozgandi? Atrofimda yana qanchalik menda ko'rim bordi. Ahli o'shni topolmay g'aflat uyquda yotgandi. Menni ko'rib turibdi men qobiliyatli kishilarni. Bekor turmay izlanib ham yaxshi o'qigan bolalarni. Kelgusi parlaq bulardan men ishonaman buningga. Endi bakli kechikib yetolmayman ularga.